Salom. Layk va obuna bo'ling. Bo'lgan bo'lsangiz, sizga rahmat. Ha, oh, juda ham charchab ketdim. Yo'q, hammaga salom, bolajonlar, qandaysizlar? Oh, men ertalabdan beri izg'ib yuribman. O, cho'chqalar bor ekan bu yoqda. Oh, qani, tezroq uyga yetib boraylikchi. Bu nima u? Do'stlar, qani, borib ko'rishimiz kerak. Ye boy, tezroq uchib yuboramiz. Qani, bu nima bo'lishi mumkin? Ana, qo'nib oldik va bu golemlarga o'xshayapti. Qani, bosamiz. Bu maydasi ekan. Yo'q, bizga bu to'g'ri kelmaydi. Oppa, buni o'ldirib olamiz va buni qo'yib ko'raylikchi. Xo'p, bosamiz. U qanday buncha katta bo'lmasa, bu ham bizga to'g'ri kelmaydi. Buni ham o'ldirib yuboramiz. Bu do'stlar, voy bolajonlar, buni qaranglar. Bu giganti. Bu esa bizga to'g'ri kelmaydi bu ham. Oppa. Xo'p. Nima, what the fuck? Bu nima u, bolajonlar? Ye, mana shu bizga to'g'ri keladi bemalol. Tezroq bosib ko'raylikchi. Voy, qiziqib ketyapman. Juda ham katta gigant golem bo'lsa kerak. Ye, qani? Bu yoqda nima ko'rinmayapti? E. Voy do'stlar, nima bu yoqda yo'q bo'lib qoldi? E. Maniki, shumi? What the fuck? Bu nima? Voy. Bu qoch, qoch, qoch. Voy. Bu qanday o'ldiraman endi? Xo'sh, tepaga chiqib olamiz. Bu pastdan kondan narsalarni oldim va endi voy, nima, bag bo'lib qoldim. Bolajonlar, qandaysizlar? Garajda ochib olamiz va golem jonni olamiz. Bu hali ham zo'r turibdi. Do'stlar, bu kam. Ehe, rangi past, qandaysan? Mendagi mobni ko'ryapsanmi, rangi past? Voy, bu nimasi? Vizir. Rangi past, yo'qol, bor, bu yoqqa yaqinlashmagin, tez yo'qol. Voy, men xafa qildi. Uf, voy do'stlar, buni yo'q qo'yaman garajda. Voy, nima qilsam ekan? Vizir bor ekan unda. Qani, uxlayinchi. Voy. Qani, bu yoqdan narsalarimni olaman va men ham narsa quraman, kechasi bo'pti. Endi mendan ko'rasan, hali meni haqoratlagani uchun hammasiga javob beradi. Asta kirib olishimiz kerak. U yaxshi, bu uxlab yotibdi. Endi bizga kerakli bo'lgan narsani shu yerda qurib olamiz va bu yoqqa qaratib buni qo'yib olamiz. Endi buni bu yoqqa va tez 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 qurib olamiz. Turmash kerak uyg'onmasdan. Va tayyor. Bu yoqqa tugmani bosamiz va qo'ysak bo'ladi. Ikkalasini aralashtiramiz. Endi men golem bilan golemni chiqarayin tezroq. Golem, bu yoqqa kel va bu yoqqa tur. Tez tez. Endi uni vizirni chiqarishim kerak va asta ochib olamiz. Ana, ochib oldim. Voy, vizir, bu yoqqa kel. Bu yoqqa tur. Tez tez, tezroq bo'llaring. Qani? Endi do'stlar, nima bo'ladi deb o'ylaysizlar? Endi ikkalasini bosamiz va anaki. Voy. Tut. Endi bunisi zo'r bo'ldi va bu yoqqa kel. Va buni ichkariga kir tezroq. Va garajda yopib qo'yamiz. Bo'ldi. Xo'p. Endi ichkariga kiramiz va uxlab turishimiz kerak. Uyg'onib oldim. Voy. U rang past degani uchun javob beradi. Nima bo'ldi ekan? Voy, meni vizirim qani? Vizirim kim oldi? Voy janob, mana meni eng zo'r vizirim. Ko'ryapsizmi? Nima? Voy, bunisi nima bo'ldi? Voy. Janob, meni haqorat qilganingiz uchun nima, golemli vizir. Voy. Uf. Golem, tezroq izimdan kel. Xo'p, endi tezroq uyga borib olishimiz kerak golem bilan. Tirik qolsak. Uf, juda ham charchab ketdim. Bu nimasi bo'ldi? Bolajonlar, bu zombilarmi? Golem, borib zombilarni yo'q qil. Uy, ana, o'p, yaxshi. Va yaxshi. Uy, bu ko'rmay qolyapti. Va bu yoqda ham bor. U buni ham va uyda oldidagini ham. Yaxshi, golem bo'ldi. Endi seni garajga kirgizib qo'ysam bo'ldi. Garajga tezroq kir. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Endi kirib juda ham charchadim. Kirib shu narsaga uxlamasam, nimani o'zi? Voy do'stlar, gigant zombi. What the fuck? Voy, bu qayerdan qishlog'imizga keldi? Voy, voy, yordam! Golem, chiq! Voy, golem, buni qara, gigant zombi keldi. Voy, endi voy, borib o'ldir. Nimaga? Ye. Chiq. Voy, chiq tez, ey. Chiq tashqariga. Voy, yo'q, unday qilma, chiq. Voy, nimaga qo'rqyapsan? Voy, men ham ichkariga kirib olaman. Voy, endi bu lava bilan suvda olaman va o'zimga kerakli narsalarni qilib olishim kerak. Eshikni ochamiz. Ma senga va mana bu ham. Shularni ichib ol tezroq. Qani, tayyormisan? Vo, yaxshi. Vo, ana, endi zombiga yugur. Давай, sen yutasan. Qani, tez, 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 tez. A, молодец. O, yaxshi, yaxshi. O, u tegin olmadi va yutdi. Yaxshi, golem. O, ура! Bolajonlar, biz yutdik zombini. O, uf, tog'dan tezroq tushib olsam ekan. Xo'p, bu nimasi bo'ldi? Bu yoqda nima bu, bolajonlar, bu? Qani, tezroq boraylikchi. Xo'p, oy, oy. Tushib oldik va bu yoqda har xilcha narsalar bor ekan. Bu yoqda nima u? U qani, bu yoqqa narsa qo'yib ko'rayinchi. U vizir kallari. Ye, voy, sariq vizir. U yaxshi, mayli, bo'pti. U do'stlar, u ana, endi o'zimga kelib oldim. Va bu yoqqa ham qo'yib olamiz va bu yoqda, bu yoqqa va u olmosli, u bizga кирка berdi. U rahmat, yaxshi, bor. Bizga narsa berib ketdi. Endi zumradli. Qani, qo'yib ko'ramiz vizirni. U qilich. U rahmat. U yaxshi. A, rahmat, bo'lmasam sen ham bora qol. U do'stlar, menda zo'r zo'r narsalar paydo bo'lyapti. Buni yo. Buni qo'ymaganim yaxshi. Tushunmadim, nima? Nop. Bu yog'i nima keldi? Aha, vizir kallani oldim va buni qo'yayinchi. U va bu yoqqa qo'yaman. Nima? Voy. Bu, voy, men nega bunaqa qilmadim? Ye, boy. Voy. O, rahmat, vizir. Oy, to'xta, to'xta menga. Voy. Voy, no. Moshina qo'yib olaman va ketdim. Ура, meni millionerman endi. Men shuncha pullarim bor. Nima? Uf, juda ham charchab ketdim. Yo'l yurib umuman sayohatim o'zimga kelmayapti. Nimaga? O, salom, bolajonlar. Bu yoqda yana nima bo'ldi? U nima bo'lishi mumkin? Tezroq borib ko'rishimiz kerak. Va bu yoqda qandaydir narsalar temirdan qilingan va bu qandaydir korxona bo'lsa kerak. Bu temir golemmi? Voy. O, qandaysan? Bu ham ketdi va nima qilsak bo'lar ekan? Bu yoqda har xilcha, qani, bu yoqqa nimadir taylayinchi. U olmoslarimni taylayman va hammasini taylayin. Endi bu yoqdan qani, yoqayinchi. U voy! Oho, olmos golem. U menga kerak bo'ladi. Oh, qandaysan? Voy! Menga endi bir стак olmos bo'ldi, rahmat, mayli. Xo'p, bu yoqqa buni kitobni ham taylaymiz. Tezroq buni hammasini taylaymizda, tezroq bu yoqdan отключить qilishimiz kerak. U nima chiqar ekan? U bu. Qanaqa zo'r golemlar bo'lmasa yaxshi-yu. U qani menga kitob ber. Voy, sehrli kitoblardan berdi. Rahmat, mayli. Bu endi men bronzalar kiyib olsam bo'ladi, sehrli. Kuchaytira olaman. Bu yoqda nima bu? Qani boraylikchi. Suvni ol, bu qanaqa suv bo'ldi? Ha, mayli, qizig'i yo'q. Qani buni ham qilib ko'rishimiz kerak. Men juda ham qiziqib ketyapman. Bundan nima chiqishi mumkin? Hoppa, buni taylaymiz va qani bosaylikchi. Uy, qiziqib ketyapman. Bu juda ham zo'r narsa chiqsa kerak. Nima? Voy. Bu nima bo'ldi? Voy, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Voy, qoch. Voy. Of. Men omadim kelmadi. Bo'lmasam do'stlar, mana shu kanalda chiqqan videolarni ko'rib mazza qilishingiz mumkin. Bo'lmasam hammaga xayr. Ovoz berdi Miles tarjima va kanalga obuna bo'lishni unutmang va keyingi videolargacha ko'rishguncha.